Москва. По знаменованию победоносного завершения Великой Отечественной войны советского народа установить, что 9 мая является днем всенародного торжества, праздником победы. Mashhur Levitan'ın Halaba kunini ilan kılganiga 67 yıl tolibdi. Moskva markazida esa katta tantanalar bilan G'alaba kuni paradi o'tkazildi. Qizil maydonning markaziy tribunasida kuni kecha qasamyodga keltirilgan prezident Vladimir Putin hamda kechagina parlament tomonidan bosh vazir etib tayinlangan Dmitriy Medvedev, jamoatchilik arboblari, veteranlar va ko'p sonli xorijlik mehmonlar harbiy paradni tomosha qildi. Paradda nutq so'zlagan prezident Putin bu g'alabaga hissa qo'shgan va natsizmni yo'q qilishda ishtirok etgan mamlakatlarga o'z minnatdorchiligini bildirdi. И у нас есть великое моральное право принципиально и настойчиво отстаивать свои позиции, потому что именно наша страна приняла на себя главный удар нацизма. Bu yilgi harbiy parad ham odatdagidek Rossiya harbiy qudrati namoyish qilish uchun yana bir bahona bo'ldi. Paradda eng zamonaviy harbiy texnika va 14 ming piyoda askarlar ishtirok etdi. 2011 yilda G'alaba paradida 106 dona harbiy texnika o'tgan bo'lsa, bu yil Qizil maydondan 100 donaga yaqin zirhli mashina, tank, raketa komplekslari, qit'alararo ballistik raketalar va boshqa og'ir harbiy texnika o'tdi. Harbiy qismlar va texnikaning maydondan o'tishini 1.5 minglik harbiy orkestr musiqa bilan ta'minlab turdi. Tantanalar osmonda bayroqlar osilgan vertolyotlar o'tishi bilan yakunlandi. Moskvadagi paradning o'tkazilishi yaxshi ob-havo sharoitlarini ta'minlash maqsadida Rossiya harbiy havo kuchlari aviatsiyasi 10 ta An-12 va An-26 uchoqlari osmonga maxsus reagentlar sepib bulutlarni tarqatdi. Og'ir harbiy texnika va 14 ming askarning Qizil maydondagi harbiy parad repetitsiyaga o'tishini ta'minlash uchun bu yil 26 aprel, 1 may, 3 may va 6 may kunlari kechki payt Moskva markazi to'liq harakat uchun yopilgani moskvaliklar va ko'p sonli shahar mehmonlarining noroziligini keltirib chiqardi. Rossiyalik taniqli bloger Rustam Adagamov parad va bayramning zarurligini inkor etmasdan uni o'tkazish tartib qoidalaridan norozi ekanini aytadi. Города закрываются в 6 часов вечера и люди, которые стоят в этих невероятных Har safar shaharning markazi kechki soat 6 ga yopiladi va parad repetitsiyasi davomida odamlar tasavvur qilib bo'lmaydigan tiqinlar va probkalarda o'tirishga majbur. Shuning uchun ularning bu paradga ijobiy qarashlari mavjud bo'lishiga ishonishim qiyin. Aksincha odamlarda salbiy munosabat yaratilyapti, dedi Ozodlik radiosiga shaharliklar kayfiyatini aks ettirishga uringan bloger Adagamov. Moskvaliklar sobiq sovet davrida bundan-da hashamatliroq paradlar o'tkazilgan, lekin shahar to'silmaganini yaxshi eslashadi. Paradni kuzatib borayotgan va yana bir moskvalik Kirill Aleksandrov bunday dabdabali marosimlarga sarflanayotgan mablag'lar veteranlarga berilsa foydaliroq bo'lishini aytadi. Парады нужны не ветеранам, которых осталось очень мало. Речь идет совершенно о другом, а то они играют очень важную такую агитационно-пропагандистскую роль. Парадлар ветеранларга керак эмас. Бундай тадбирлар режим учун мухим таргибот, ташвиқотчилик ролини, мафкуравий мансубликни белгилаш вазифасини бажариб келмоқда. 20-аслнинг 2-чи ярмида ғалаба қозонган Қизил армия ветеранлари Қашшоқ ва Вайрона мамлакатда яшаб келдилар. Урушни ютказган Вермахт солдатларининг турмуш тарзи билан солиштиришни ҳам истамайман. Juda bo'lmaganda g'alaba tantanalarida aksil Gitlerchi koalitsiya vakillari ham ishtirok etsa mazmunliroq bo'lardi, deya o'z fikrini bildirdi moskvalik Kirill Aleksandrov. Uning so'zlariga qo'shimcha tarzda Moskva hukumatining rasmiy ma'lumotiga ko'ra, bayram yurishlariga byudjetdan 3 million AQSh dollari, bulutlarni tarqatishga esa 2 million AQSh dollari ajratilganini aytsa bo'ladi. 9 may g'alaba kunini Rossiyada yashab mehnat qilayotgan sanoqsiz o'zbek mehnat muhojirlari ham nishonlamoqda. Bir necha yildan buyon g'alaba paradiga chiqishini aytgan andijonlik Alisher moskvaliklardan farqli o'laroq bu kunda o'tkaziladigan parad va tantanalar o'ta muhim deb hisoblaydi. Bo'lgani yaxshi aka. Endi bir hafta sakana qiyin deyman bo'lgani emas aka. Pasi 50 million yaqin odam o'lgan bu urushda. Bu o'rislar ahmoq o'sha yana hali nima nasiblik qilib Gitlerdan anaqasini chiqarishib, fagit qilishib, bemaja qilaroq o'ynayapti. U nemislar bularni otamalari nimalar qilib tashlamagan, bular yana
Bizimki Hatıra günü de bu hani Motan bayram koydu bizi. Özbekistan. Ha bu hakikaten beni galebe gün toplayandan ki galebe bayram kısa bizde Motan bir gün. Hamda Kabristan tozadaydı. Ha bu yütkü günü bizimki de bu neyimiz Motan kısa yaraşadı. Hakikaten yengeli koyamızdı. Fransiyalardan hem kedi yaptı derken ütkali saparak Kremlilge. Ama o Yevropa'nın adamları gelişip bayram koyacaktı. Bitti bu oruç sözüyle ben. Çünkü çakeni milleti bozacak mı bu? Neyimiz? Yevropa'nın. Doğru mu? Dedi Moskva'nın yapı köçelerden ötüyatken teknikini tamaşa kılıyatken Andijonlik Alisher. Midbek, Ozatlik Radyosu, Moskva. Klik Radyosu, Moskva.